Iksanov Laziz Muraliyevich sudtomonidan tayinlangan va o'tolmay qolgan axloq tuzatishlar jazosining 1 yil 3 oydan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilinsin. Ayni kunlarda sud zallarida bunday qarorlar ko'plab aytilmoqda. Eng ulug' va eng aziz istiqlol bayrami arafasida insonparvarlik tamoyili asosida mahkumlar jazodan muddatidan oldin ozod etilmoqda. Mir Yusuf Sobirov ham 2019-yilda yo'l qo'ygan xatosi oqibatida shu paytgacha sud tomonidan qo'yilgan ma'lum bir cheklovlarga amal qilib yashadi. 2 yil berilgan muddatning 8 oyini o'tagach esa imkoniyat sifatida shartli ravishda jazodan ozod etildi. Ularning aytishicha hech bir narsa insonning erkinligi va ozodligiga teng kelmaydi. Oldin nazoratda bo'lgan Hozir o'zim noqilib tutardim oldin. Hozir yaxshi bo'ldi, Xudoga shukr. Bemalol oilam bilan hamma joyga borishim mumkin. Buning uchun davlatimizga, qonunimizga Avvalambor prezidentimizga rahmat. Jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tumani sudiga tuman probatsiya xizmati tomonidan shu kungacha Mir Yusuf aka singari 40 nafardan ortiq mahkumlarni muddatidan oldin ozod qilish bo'yicha taqdimnomalar berildi. Ozodlikni cheklash jazosini o'tayotgan mahkumlar o'sha sud tomonidan belgilangan cheklovlarga to'liq amal qilib, yuklatilgan majburiyatlarni to'liq bajarganligi hamda qilmishidan to'liq pushaymon bo'lib, biz mahalla tomonidan tekshirilganda, shu murabbiylar tomonidan yaxshi tavsif nomalar berilganligi sababli muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Shuningdek, poytaxtning Uchtepa tumanida ham muqaddam jinoyat kodeksining turli moddalari bilan sudlanib, hozirda probatsiya guruhi hisobida turib jazo o'tayotgan 28 nafar mahkumlar jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudi tomonidan jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan jazo muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Bir so'z bilan aytilganda, ular bugun berilgan imkoniyatdan qay darajada foydalana olib, o'z hayotlarini to'g'ri yo'lga boshqara olishlari faqatgina ularning o'zlariga bog'liq.